Assalomu alaykum aziz muxlis, aziz obunachi. Kanalimizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan do'stlar. Boysunlik yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. 1416 nafar yoshlar bandligi ta'minlanishi belgilandi. Bugun Boysun tumanida umumta'lim va kasb-hunar maktablari faoliyatini yoshlar bandligini ta'minlash, hunarmandlar ko'rgazmasi, IT sohasining iqtidorli yoshlari bilan uchrashuv, yoshlar o'rtasida sport musobaqasi, harbiy vatanparvarlik tadbirlari hamda ish beruvchilar va band bo'lmagan yoshlar hamda ishsizlar bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Yoshlarga oid taqdimotlari ko'zdan kechirilib, Boysun tumanida yoshlar markazi binosi qurilishi loyihasi tasdiqlandi. Ushbu yoshlar markazi binosida ustoz-shogird an'analariga asosan ishlarni tashkil etib, yoshlarga hunarmandchilik sir-asrorlarini o'rgatish yo'lga qo'yiladi. Viloyat hokimi kubogi uchun yoshlar o'rtasida armrestling, arg'on tortish va tosh ko'tarish musobaqalari o'tkazilib, g'oliblar taqdirlanadi hamda esdalik sovg'alari topshiriladi. Shuningdek, shu yerning o'zida yoshlarga asbob-uskunalar uchun sertifikatlar topshirildi. Boysunning o'ziga xos milliy an'ana va urf-odatlari o'zida mujassam etgan hunarmandlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Shundan so'ng IT sohasining iqtidorli yoshlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Tumandagi 2-sonli umumta'lim maktabida xorijiy tillarni o'qitish va xalqaro sertifikatlarni olish bo'yicha mutaxassislar tomonidan taqdimot qilindi. O'quv xonalari va xorijiy tillarni o'rgatish jarayonlari bilan tanishildi. Shundan so'ng tumandagi band bo'lmagan yoshlar hamda ish beruvchilar, jumladan tumanda faoliyat yuritayotgan 6 yirik korxonalar mas'ullari ishtirokida uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda har bir ish beruvchi korxonalarga ishsiz va band bo'lmagan yoshlar taqsimlanib, 1416 nafar yoshlarning bandligi ta'minlanishi belgilandi. Aziz do'stlar, kanalimizda qoling, kanalimizda so'nggi xabarlarni biz bilan birga kuzatib boring. O'zingizni ehtiyot qiling.